xanımlar ve cənablar, Futbol TV telekanalı ve Offside Korsatovu İbrahim Ahmedov. Biz ham her doim gidek bar oldidamiz ve bugün ham sizning e'tiboringizga qiziqarli bo'lgan suhbatni taqdim etishga tayyormiz ve umid qilamizki, bugungi suhbatimizni tomosha qilib, o'zingizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olasiz. Yana kimdir esa bizni fikrlarimizga qarshi chiqadi, yana kimdir bizni muxlisimizdan norozi bo'ladi. Eng asosiysi umid qilamizki, ketkazgan vaqtingizga aytinmaysiz. Xullas bor gap shu. İbrahim Ahmedov bugungi mehmonni tanishtiradi. Bugungi mehmon bar oldida biz bilan suhbat qurish niyatida va bizni odatiy aytadigan gapimiz o'z dardi bilan tashrif buyurgan muxlis. O'zbekiston milliy terma jamoasi futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi va Paxtakor klubi hujumchisi Jaloliddin Masharipov aynan bugun Offside ko'rsatuvi mehmoni. Xush kelibsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Alo darajada. Mana siz kelishingizdan oldin sizlarga tayyorlashgan bo'lsa kerak. Shunaqa bir asabiy tarzda o'tiribsiz hozir. Yo'q, ko'rsatuvlarni ko'rganman 2-3 marta o'shanchun. Yaxshilab tayyorlanib keldik. Qachon tayyorlandingizmi? Eldor Shomurodov ham xuddi sizga o'xshab boshdi. Biroz asabiylashdi, kelgan kirishib ketdi. Siz ikkinchi aynan professional futbolchi sifatida tashrif buyurayotgan mehmonsiz. Haliga ko'rganmiz, Ergash Kanyev o'ynagan bir miniatyura bor. Sovchi bo'lib keladi-ku. Qarang, bu kuyovimiz ham sekin boshlayapti asabiylashdi-ku. Xuddi shu sizga taalluqli jihati, aynan siz ham asabiy tarzda bugungi ko'rsatuvimizga mehmon sifatida tashrif buyurdingiz. Meni nazarimda bu bar atrofida o'tirgan har bir inson xohlaymizmi yo'qmi emin erkin bemalol suhbat qurish kerak. Bu bar oldida hey, ne gaplar o'tmagan bu bar oldida. Kechirasiz, qancha stakanlar u vilkalar otilmagan deb ochiqni aytish mumkin. Afsuski, u stakan otilgan, vilkalar otilgan joylar efirda ketmagan bo'lishi mumkin u, lekin biz o'zimiz mana shu atrofda o'tirib his qilganmiz. Shuning uchun siz ham bemalol. Yo, biz sizga bugun vilka stakanlar ochish niyatimiz yo'q. Odatda bizga mehmonlar otishadi. Endi shuning uchun oradagi farq azgina uzoqroq qilib gaplashishga odatlanib qolganman. Xo'sh, umuman Offside ko'rsatuvini kuzatdim dedingiz. Bu borada fikringizni bilmoqchiman. O'zi nima deymiz? Boshqa ko'rsatuvlarga, aynan futbol mavzusidagi boshqa ko'rsatuvlardan Offside ko'rsatuvini farqli jihati yoki qaysi jihati sizga yoqdi, qaysi jihati sizga yoqmadi? Ishqilib ko'rsatuvni oxirigacha o'tirasizmi? Albatta, ko'proq ochiqroq suhbat bo'ladi. O'shanga ko'proq qiziqib tomosha qiladi menimcha ko'p odam bu ko'rsatuvni. O'zim ham bir ikki marta ko'rib qiziqib qoldim. Shuning uchun nima deysiz, tarafdan ham qanaqadir yaxshi savollar bo'ladi, o'shanga javob berishga majbur qilib qo'yasiz odamni. O'shaning uchun yaxshi savollar bo'ladi, odam qiziqib ko'radi o'shaning uchun deb o'ylayman. Umid qilamanki, siz bugun men tomonidan beriladigan savollarga javob berasiz. Albatta. Har holda u darajada qiynash niyatim yo'q. Pilgrim degan qo'shiqchi bor, bilasizlar? DJ Pilgrim degan bir ajoyib shaxs bor. Paxtakor muxlisi, Barselona muxlisi. O, Barselona Paxtakor, Paxtakorni har bir uchrashuvini kuzatadi, Paxtakor haqida qo'shiq ham kuylagan. Xullas, Paxtakorni ochiqni aytishimiz mumkin. Mana misol uchun o'sha yil yakuni bo'yicha bo'lib o'tgan tadbirlarda Pilgrim xohlaymizmi yo'qmi o'sha yerda. Hattoki Pilgrim juda ham bir bosiq inson. O'sha inson bilan aynan Offside ko'rsatuvida efir olib borganimizda shunday bo'ldi, ko'rsatuvning o'rtasida to'xtatishga to'g'ri keldi. Pilgrim shunday to'xtatdi. Stop dedi. Ibrohim, sen bu yerga meni asabimga tegish uchun chaqirdingmi dedi. Sekin mikrofonni ichib ochib chiqib ketaman deyishga ham bordi. Tushuntirdim keyin. Xullas aytmoqchi bo'lganim, shunaqa nozik tabrik vaziyat bo'lmaydi menda. Nozik tabrik mehmonlarga oldindan tushuntirib qo'yaman. Shuning uchun umid qilamanki, siz ham ko'rsatuvning o'rtasida mikrofonni ichib Ibrohimjon, bu yog'iga o'yisizki, mana o'tirib o'zingiz bilan o'zingiz gaplash, efir tugatib qo'yasiz demasiz bo'ldi. Yo'q, naqa bo'lmaydi. Kelishdik. Umuman futbolga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Futbolga kirib kelishimga shu eski futbolchi, shu Ronaldo, bilsa hamma biladi Ronaldo, o'sha futbolchi. Ronaldo emas, Ronaldo. Ronaldo. Aha, xo'p. Braziliyalik. Ana braziliyalik. O'zi chiroyli prichoskalari bilan jahon chempionati o'ynaganida o'shani ko'rib, hatto shunaqa prichoska qilganman yosh paytimda. Mablag' oldiga to'rtdi. Shunaqa qoldi. Yosh paytimda qiziqib, o'shanaqa prichoskalar qilib mahallada o'ynaganman. O'shanaqa kirib kelishga o'sha Ronaldo sababchi bo'lgan. Nima uchun aynan Ronaldo? Ronaldoni prichoskalar. Agarda soch turmak deymiz, agarda biz soch turmagi bo'yicha futbolchi tanlaydigan bo'lsak, o'sha braziliyalik so'yloqtish deymiz, o'ynab yurgan vaqtda kechirasiz-u, aynan soch turmagi bo'yicha maestro deb ayta olamiz, bu David Beckham edi. Uni soch turmagi kechirasiz-u, o'sha jahon chempionatida necha yuzta futbolchi o'ynayotgan bo'lsa, u yaqqol ajralib turardi. Kerak bo'lsa
Har bir uchrashuvga o'ziga xos turmaklar kerak bo'lsa joyida Sir Alex Ferguson chochini shaxsan o'zi olib tashlagan bitta o'yindan avval prichoska o'sha soch turmagi bilan kelganda Ronaldoga biz o'rganib qolganmiz. Nima deydi? Endi o'zbek tilida aytganda kal deymiz. Shunaqa futbolchi bo'lgan. Endi birgina o'sha 98-yilda adashmasam yoki 2002-yil o'sha bo'lib o'tgan final uchrashuv soch turmagi shunaqa tushgan edi. O'zim ham hujumchi bo'lganman yosh paytimda. O'shaning uchun shunaqa yaxshi gol urib, chiroyli o'yinchilar aldaganlarini ko'rib qiziqib shunaqa qilganman. Keyin o'zimiz yosh paytimizda Xorazm Turnovka qilgan trenerimizga borganimda ko'rib, ular ham kulib, hammasi Ronaldodan hazillashib shunaqa qilib qiziqib shunaqa qilib kelganman. Nima degan akamni ukalari bor, o'zlari o'zim amakim. O'zlari sartarosh bo'lganlar. O'shani ko'rib, prichoskasini futbol ko'rib o'tirgan, meniki shunaqa qilasiz deb yig'lab shunaqa qildirib, turnovka qilib qiziqib, shunaqa qiziqib ketganman futbolga. O'zim mahallada boshlab, akam olib borgan futbolga, o'zim Maratnoy akam. Shunaqa futbolga qiziqish juda ham katta bo'lgan. Yosh paytimdan hatto maktabga ketishdan oldin ham popkamiz deylardi, daftar, kitob bilan solmasdan o'sha Spartak kiyimlarimni solib uydan chiqib ketardim. Ustozlar meni faqat hech qaysi ustoz meni hammasi bilardi, faqat men poylada yurardim. Stadiondan topishardi. Stadiondan topishardi. Maktabimiz poylasi bo'lardi. Qaysi darsdan o'qituvchi meni yo'q bo'lsam sinfda o'sha maydonga kelib, meni o'shdan olib ketardi hammasi. O'shaning uchun futbol yoshligimdan juda ham qiziqish katta bo'lgan. Haligi ruschasiga aytgan periklichka deydi-ku. Palonchiyev shu yerda, Palonchiyev, Masharipov maydonda. Olla o'tiribdilar hozir. Maydonga Masharipov shu yerda. Lekin to'shni kelgan maktabga, lekin poylada bo'lardim. Darsga kelardingiz, aynan maktabga kelardingiz, lekin dars kirmasdingiz. Ha, lekin o'sha maydonda. O'sha paytlarda urfga kirgan edi. Bilmayman, hozir endi maktab o'quvchilari shunaqa o'ynashadimi, sinfga sinf o'ynalardi. Mahallaga mahalla endi o'ynalardi. Sinfda eng yomon o'qiydiganlardan bittasi bo'lganman, lekin shu fizkultura darsida sastafni men qo'yardim. Hammaga gapim o'tardi. Futboldan qolgan hech qaysi darsdan gapim o'tmasa ham, o'sha futbolda hamma bolalarni sastafni men qo'yardim. Sinfimizda ham kapitan men edim. Tarkibni siz chiqardingiz, hammasini siz hal qilardingiz. Bilasizmi, bitta savol. Demak, tushunarli, hujumchi bo'lishingizga braziliyalik Ronaldo sababchi bo'lgan. Nima uchun aynan hujum chizig'iga qiziqqansiz? Umuman olganda futbol o'ynashga kelganda, futbol o'ynashni biladimi, yo'qmi, xohlagan odam hujumda o'ynagisi keladi, yoki eng semizi Sherzod, bu senga aloqasi yo'q. Bizning rejissyorimiz. Yoki eng semizi, yoki eng qo'rqog'i darvozada turardi. Endi ya'ni misolchi bo'l, darvozada san turasan. Gap yo'q. Qo'rqqandan ham borib turadi deb bechara. Yoki eng oxirgi variant bu darvozada qolish, kimni qo'yish edi? Yoki bitta goldan turamiz. O'yin olmaydiganini ham o'zimiz qo'yib qo'yardik darvozabonga. Shu o'ynashni bilmasam shu darvozada kimdir shu xalaqit berib tursa bo'ldi dedi. Shu odam bor bo'lsa bo'ldi shu darvozabon. Demak, siz hujumchi bo'lish uchun aynan Ronaldo o'yinlaridan kelib chiqibmi yoki bilmadim. Playmakerlik borasida ham misol uchun David Beckhamni boy aytib o'tdim. U paytda juda ham Zidan bo'lgan. U paytda ja ularni tanimasdim, shu Ronaldoni tanirdim ko'proq. O'shaning uchun nima o'zim ham oldida yosh paytimda mahallada aldab o'ynasam hamma aytardi, bu hujumchi derdi. Shu aldab o'ynaganim uchun ham o'zim ham faqat hujumda turardim. Kapton olsam o'zim aldab, varataga tepib gol urib, o'shaning uchun oldi hujumchi bo'lib shunaqa o'zim ham hujumga yaxshi qiziqqanman. Mana shu Ronaldolarni ko'rib, ularning texnikasini ko'rib, masalan o'sha paytda chiroyli aldirkandi. O'zim ham shu narsalarni qilishga harakat qilardim yoshligimda. Bitta savol, Ronaldodek hujumchi bugun bormi? Aynan Ronaldodek. Ronaldo deymiz, shu braziliyalik hujumchidagi futbolchi bormi bugun? Keling, Messi, Ronaldodan uzoqlashamiz. Ular baribir. Yo, baribir Messi, Ronaldoni olib qarasangiz ham ular Ronaldoda qolmasdi. Ronaldo oldin birinchi Manchesterda o'sha o'ynab yurgan payt ko'proq aldab, chiroyli o'ynardi-da. Hozirgi paytga kelib, faqat gol urishga o'tib olgan. Aldamaydi hozir, ahamiyat qilsangiz Ronaldoda masalan. Aldamasdan olib berib, oldida faqat gol uradigan bo'lib qolgandi. Bu Ronaldo, o'sha eski Ronaldo, u ham aldirdi o'zi. O'yinchilarni aldab ham gol urardi. Bitta o'zi ko'p ish qilardi, masalan. Messila hozir Messi qanaqa? Messida menimcha Ronaldodan kuchli tarafi ko'proq. Nima deganda, u aldida gol uradi, yana pazam beradi. Tushundingizmi? Demak, u braziliyalik Ronaldo bilan deyarli bir xil ishni qilar ekan, deb fikr yuritishingiz mumkinmi? Yo, undan Messi undan ko'proq ish qiladi. Ronaldo'dan, o'sha eski Ronaldo'dan, nima degan eski Ronaldo aldab o'zi gol urardi-da bitta. Hozir Messi hozir ham aldaydi, ham gol uradi, ham assistlik qiladi. Demak, sizning fikringiz bo'yicha sizning simpatiyangiz bugungi kunda Messiga nisbatan kuchliroq. Yo'q, men nima
Hakikaten doğru karibiyim adam ben. Lekin ben Messi'ye, Ronaldo'ya muhlisli kimiyim ben özüm. En birinci insansız, umumun offside tarihi de birinci insansız. Şimdi Davron Fayziyev etmeyeyim ben. Davron Fayziyev, Karakol'da kaysi kulübge muhlisli kılışını bilemem, kaysi futbolçunu sevişini bilemem. Lekin bunu efirde ayetçike hakkım yok çünkü uzak hem istemedi bunu arsana. Hani şimdi sal kaltısıral savallar götürmez. O şey, Xorazm'da, şey, mektepte var yürgen paytiziz, nasıl olsan stadionlar topşardı. Bir neçte muhlislerimiz, mehmon bo'lishdi, mehmonlarimiz aynan ko'rsatuvimizda shunday fikrlar bildirishdiki, bugungi o'zbek futboli jar yoqasida turibdi. Bu bir. Ikkinchidan, o'sha viloyatdagi, o'sha qishloq cheki qishloqlardagi haqiqiy talentlarga e'tibor yo'q, sababi hamma narsa mablag'ga borib taqaladi. Shunaqa talentlar borki, ular biron bir klubga kelib qo'shilish uchun biron bir katta mablag'dan voz kechish kerak. Bu mablag'dan voz kechish uchun birinchi navbatda o'sha mablag'i o'zi bo'lishi kerak. Ana endi sizni masalangiz. Qana qilib siz professional klubga keldingiz? Paxtakor akademiyasi adashmasam, to'g'rimi? Paxtakorda yoshlar tarkibida o'ynadingiz, keyin asosiy tarkibga o'tdingiz. Umuman bugungi kunga olganda O'zbekiston milliy terma jamoasidasiz va juda ham bir ajoyib karyerani olib boryapsiz. Meni qiziqtirayotgan savol. O'sha maktabda, stadionda o'ynab yurgan bola qanday qilib o'sha vaqtda ham muammolar bor edi, hozirgi vaqtda ham muammolar bor. Va qanday qilib siz bu muammolarni yengib o'tishga muvaffaq bo'ldingiz? Men shu masalan ko'p taksiliga chiqib qolsak ham bir xil paytda aytadimiz. Mana men o'g'lim ma bordim, men shuncha pul so'radi deb aytishadi. Men shunaqa odamlarga ishonmayman. Nimaga bilasizmi? Nima deganda o'zini o'g'li yaxshi futbolist emas odammi? Agar siz zo'r futbolist mana o'zimga olib qarayman, oilam juda ham oddiy bo'lgan. Judayam oddiy bo'lgan. Men ham ota-onam Rossiyada bo'lgan. Men Xorazmda akam bilan bo'lganman. Internatda o'qirdik, Xorazm internatida. Bizani Jizzaxga turnirga olib kelishdi, Xorazmdan. Oddiy oilam bolasiman. Ota-onam Rossiyada ishlardi. Jizzaxga kelganman. Jizzaxga kelgan paytimda Paxtakor ham kelgan. Paxtakor kelgan. Paxtakorga qarshi biz o'ynaganmiz. O'yindan keyin sira Paxtakorning murabbiylari yonimga kelib aytgan. Sen Toshkentga borasan, Paxtakorda o'ynash xolisanmi degan. Bu paytda lekin Toshkent nima? Xayolimizda bitta Xorazm bo'lardi bu payt. Toshkent nima? Paxtakor nima? U narsani bilmaganman. Keyin trenerim o'zimni Xorazm Olimboy Davlat degan o'zimni murabbiyim yonimga kelib, "Xo'pdi, xo'pdi" deb aytgan. Men "Xo'p" deganman. Keyin shu o'yinni o'ynab, o'sha Jizzaxdagi turnir tugaganidan keyin bizani Paxtakorga olib kelgan meni. Keyin Paxtakorga o'zimman endi yo Xorazm yosh paytimni o'zimni 6-7 yosh kattalarga qarshi o'ynab yurganman. Kelsam bu yerga o'zim tengdoshlarim bilan maydonga qo'yib qo'yishdi. Mana sen 93-yilsan, bu 93-yildan treneri. Mana shu bolalar bilan turnirga qilib ko'r, seni ko'ramiz dedi. Men o'zimdan kattalarga qarshi o'ynab yurgan bolaman. Ular bilan o'ynab, o'zim tengqurlarim bilan o'ynab turib, yosh bolalar bilan o'ynagandek bo'lib qolganman. Bemalol o'ynaganman. Birinchi o'yinda nechta gol urgansiz? Qarqolda hujumchisiz-ku. Shaharchi 2 ta urdim menim. Shu birinchi kelib o'ynaganingiz. Birinchi kelib, yo, tengdoshlaringiz bilan. O'zim tengdoshlarim o'ynaganman, yosh bolalar bilan o'ynagandek bo'lganman. Men o'sha o'yinimizdan keyin, hattoki o'sha paytda Samuel Babayan Paxtakori vitse prezident edi. Bosh menejerimiz edi. Bosh menejer shunaqa edi. Kelib, kimsan, kimni o'g'lisan? Va sanmi shu Xorazmli deb, ha? Bo'ldi, yonimdan ketmaysan san deb shunaqa gaplar bo'lgan. Keyin o'ynaganman, o'shandan keyin hamma shu Paxtakor oldingi xo'jayinlari ham aytgan, o'zimiz qaraymiz, hamma narsani o'zimiz qilib beramiz, shu yerda yurasan, internetga olib kiramiz, masjidda o'qiysan deb. Shunaqa qilib oddiy, men ota-onamga telefon qilganman, bo'ldi, men Toshkentga keldim, Paxtakorga olishdi meni desam, uydagilar hazillashdi deb o'yladi. Ular Rossiyada gaplar, ular Rossiyada bo'lgan-ku. Akam aytgan, yo'q, haqiqatdan javob Paxtakorga o'tdi, bo'ldi, Toshkentda yuradi endi. Ota-onam Rossiyadan kelib Xorazmga borib, Xorazmdan Toshkentga kelishgan, keyin nima bo'ldi? Murabbiylar bilan ko'rishib, mana shu ota-onasiman deb oyim bilan odam kelib, bo'ldi, ular aytgan, biz olib qolamiz, o'g'lingizni o'zimiz maktabiga kirgizamiz, mana shu yerda o'qiydi internatda deb. Shunaqa bo'ldimi? Shunaqa bo'lgan, haqiqatan. Keyin qolgan. Birinchi nimam yetmagan, 7 sinfdan Olimpiya Zaxiralik kollejiga olardi, bilsangiz. Rover deyilardi. Keyin men 6 sinfimda kelganman. Shuning uchun birinchi o'shda Zhukovskiy Bansayonda 62 maktab bo'lardi. O'sha maktabda o'qiganman 1 yil. Keyin 7 sinf bo'lishim bilan internatga olib kirishdi. Savol endi hammaga qiziq bo'ladi. Chunki bilasizmi, o'sha viloyatdan kelish niyatida bo'lganlar, aynan mana shu akademiyalarda o'qish niyatida bo'lganlar, hayoti qanday kechadi, dastlabki kunlar qanaqa kechishi hammaga qiziq.
Siz profesyonel futbolchi ve hammasini boshingizdan o'tkazgan ve bugün kunda hozir aytib berishingiz bo'yicha siz oddiy oilani farzandi bugün Paxtakor ve umuman o'zbek futbolining yulduzlaridan birisiz. Ve aytmoqchi bo'lganim, keldingiz, o'qidingiz, maktabga joylashtirishdi. Qayerda yashadingiz? İnternette yaşayacağım ben. Birinci, şu 6. sınıfta, birinci kelganimizda bazdagi olib kelishgan, Paxtakor bazda Qibrayda yaşayacağım ben. Qibrayda yaşayacağım ben ki maktab boshlanishi bilan. Şu an Murat Aliyev direktör edi internetimizde, şu Olimpiya Zahra Kolejde. Kim bizden trenerimiz kim Dimitri Makarov 93 yılından treneriydi. Şu 62. mektep gaplaşıp yeri bir yatakhanı internette yatasladık. İnternette yaşadım ben bir yıl. 62. mektepte okurdum, lakin internette yaşardım. Şuna kabul edip ki 7. sınıfta mektebe internette yatıyken ben. Şu bilen 6 yıl uşa orada okuyken ben. 9. sınıfta, 9. sınıftan ki 3 yılına 1. 2. 3. kurs geçeceğim, uçta okup. Şu Paxtaga Oqtepada bir yil o'ynaganman undan keyin. Ijarada. Birinchi ligada o'ynaganman. Nima deganda Paxtakorga borganimizda dublga bizani chaqirganda, kelyapsizlar, ko'ramiz degan. Xo'p, borsam bizani meni ko'rib turib, yo'q, bundan futbolist chiqmaydi. Bu borib mini futbol o'ynasin deyishgan. Men ko'p aldirdim-da. Ko'p aldasam katta futbolda bunaqa aldaydiganlar kerak emas. Borib bu mini futbolist bo'lsin deb ketqizib yuborgan. Yani hafta boyunca ben de şunca yıl kelip Toshkentda şunca yürüp şuna vaktim öttü, şuna kıldım ya taşıymigen futbolu diyen hayalim ya şuna hayal kigen taşıymen futbolu diyen ben de bir hafta internette yatken ben hiç katke çıkmazdan, törnöke kımazdan mektepken barmazdan, şu okuşumuzda çıkmazdan şu yerde gel bizi bulamam demek sizin fikriniz bu için bizni murabbiylarga teknik futbolçular gerekmez. Uşuna kadar bir etliyim. Şimdi gafim ahır geçeştin adıysa. Hop. Uşuna kadar bugün ki, ben etken bu köp aldıydı. Bu bar mini futbol oynasın deyişken ben. Kime etken ben hayran bugün ben. Lekin köp adam yokardı oyunum. Bundan katta futbolda buna aldıysa abrif boladı, nümadırla boladı. Dib ki, ben hayda uğraşken dubulge alışmadı. Cemavi oyun kıl almaydı. Bu fakat uzun oyun. Uzun oyun. Şuna kadar deyişken ki, ben uş internetke bak yatsam ki, bitti ortağım bulardı. Abdurrasil deyken o Gallaroğlu'da oynardı. Birinci ligi, Cizah Gallaroğlu'da. Uş yatsam ki, yur deyken Gallaroğlu'da baramız. Birinci ligi de uşapet iki tane maladi oynayışı şart boyun bilseyiz. İki tane maladi oynardı. Kayda boyu için. Kayda boyu için. Yur degan o'sha keyin g'allarolga borganman bir haftadan keyin borib qani ko'ray deganman o'xshasa o'xshadi bo'lmasa yo'q deganman. Paxtakor sizni tashab qo'ydimi shunday? Tashab qo'ydi o'sha payt. Mana shu joydan gapiring. Aytmoqchisiz, to'xtang Jalol, to'xtang. Gap ko'rdingizmi? Men kutdim o'z etasmi desam qarasam sekin g'allarolga hozir Oqtepani qo'yib turaylik. G'allarolga ketib qoldingiz-da. O'zim ketdim. Eng qizig'i sizni Xorazmdan Paxtakor olib keldi-da, sizni o'qitdi, tarbiyaladi-da va birgina futbolchi kechirasiz o'sha siz aytayotgan braziliyalik Ronaldo deymiz. O'sha vaqtda Manchester United o'ynab yurgan Ronaldo. Yoki bo'lmasa Messi deymiz, yoki Neymar deymiz. Juda ham ko'p texnik mahoratga ega bo'lgan futbolchilar kechirasiz hujumchi nima qilish kerak? To'pni olgandan keyin to'g'ri darvozaga tepishdan avval to'pni bo'ysintirish, hech bo'lmaganda bir ikkita harakat bilan kirib borish, yorib borish texnika bo'lmasa unday hujumchidan nima foyda? Bu bir. İkincidan sizni shuncha olib kelib, shuncha tarbiyalab, shuncha ana qilib, oxirida bitta murabbiy gapi bilan bu bo'lmaydi, bu bor mini futbol o'ynasi va shu bilan Paxtakorni tashab qo'ydimi? To'g'risini ayting faqat. Paxtakorni siz o'zingizni xohishingiz bilan o'zingizni o'rtog'ingizni gapiga kirib, g'allarolga ketyapsiz. Paxtakor agarda sizni tashab qo'ymaganda hozir aytishingiz mumkin edi. Paxtakor bilan gaplashdim. Mana shunaqa. Siz ketdingiz. Yo, men u payt gaplashmadim. Paxtakor bilan gaplashmadim. Sizni tashab qo'ydi. Ha, men o'zim ketdim. Xafa bo'lib ketdim. Ha, o'sha mini tashab qo'ydi sizni. Ha, mini futbol o'ynasin deganidan keyin ko'nglim og'rigan. Mani mini futbol o'ynasin bu. Bundan keyin mensimagan. Ha, mensimagan deb ko'nglim og'ridi. Bu men bundan katta futbolchi chiqmaydi. Bundan mini futbolist chiqadi deganidan keyin ko'nglim og'rigan. Endi ikkinchi savol. Gapingizni bo'laman, to'g'risida. Yonimda bo'lasan har doim. Bo'ldi, men senga o'zim qarayman. Samvel Babayan qayerga qarayotgan edi bu vaqtda? Babayan har holda jamoani o'sha Paxtakor men bilmadim, o'sha 2000-yildan berimi, aynan mana shu sport sohasida umuman sport jurnalistikasi faoliyat olib borsam, o'sha yildan berimi men Babayanni bilaman, aynan Paxtakorda. Yonimda yurasan degan Samvel Babayan qayerda edi? 2-chi ligada o'ynab turgan dedi, u yerda. Sen 2-chi ligada o'ynab turgan dedi. Men aytdim, xafa bo'lib ketib qoldim, bordim, o'sha xafa bo'lib ketib qoldim, o'ynamayman ham 2-chi ligada futbol tashiman deb. Kim o'sha bilan o'sha o'rtog'im bilan gaplashib ketdik birga, borib g'allarolga borib, borishimiz bilan trener aytdi, "Mana ikkiga bo'lib o'ynatib ko'ramiz" dedi. 15 minut o'ynadimmi, o'ynamadimmi bilmayman, sirasi to'xtatib Furqataga degan trenerada. Sirasi to'xtatdi degan g'allarolda. Sirasi to'xtatib o'yinni xonasiga olib kirdi meni. Yur dedi.
Ne iş bulup kabiri? Mesela alamam dedi. Sırazı. Unga yoktu elde geldiler. Hani şu gol amurdum. Unga yoktu. O sırazı alamam dedi. Paxtakor o'yinchisi man dedim. U aytdi, "Ola olasanmi?" Qo'yib yuboradi man u bo'lmasa mini futbolga boraverdi betgan odam. Endi arendamga qaytib Pekinga qo'yib yuboradi baribir. O'zim gaplashaman dedim. Keyin xo'p, shu bilan o'sha paytda bizani yosh zbornik yig'iladigan payt edi. Yosh zbornikda 93-yildan trener Ahmadjon aka edi. Musayev. Xo'p. U chaqirdi meni o'sha zbornikga chaqirdi. Keyin zbornikga bordim. Zbornikga borsam o'ynadim. Ahmadjon aka ham yoqdi. U aytdi, "Qattasan" dedi. Yoshlar terma jamoasi. Hatta sen dedim, ben dedim, galar oldu ama dedim, yolda ne bakıp yürüsün dedi. Mehmet diyor, paytaht diyor ki, yolda bir turnirovka bo'ladi, bir bo'lmaydi dedi. Keyin o'sha payt Mochinov bo'lardi, Mochinov Oqtepa'nın treneriydi. Mochinov bilan ko'rishib qolsa, u aytdi menga, sen menga kelgin, menga kereksan. U birinchi ligada edi. Ha, birinchi, u kakras Barselona'nın rosa ishqibozi edi, Mochinov. Barselona o'yinni yaxshi ko'rardi, shunaqa, sen mana stilimga tushasan dedi, keyin men u trenerga telefon uzr, hali kontrakt tuzmagandim. Menga zbornikning trenerlari men bitta o'ynagin, u yoqda nima qilasan dedi. Men bularga gapga kirishim kerak, bo'lmasa zbornikka chaqirmaydimi? Zbornikka chaqirish uchun men bitta o'ynab yurishim kerak dedim. Ko'z oldi o'zimni ko'rsatsam, zbornikda ko'proq o'zimni ko'rsatsam yaxshi, menga yoqdi yurganidan ko'rsam, u menga hattoki u trener bizaga kelgan, hattoki men senga dedi. Men bu oyligingdan tashqari kelganing uchun yana pul berib, bonus beraman dedi. Men aytdim, "Yo, menga pul emas" dedim. Men dedim shunaqa ko'nglimni ortishgan dedim. Men o'sha odamlarga isbotlamoqchiman dedim. O'sha payt isbotlamoqchiman dedim. Mana katta klublarni qo'yayotgan xatolari. Mana bugun o'sha yulduz, o'sha qachondir mini futbol o'ynagin degan misol uchun futbolchi bugun o'sha Paxtakorni ko'tarib yuribdi. Endi kechirasiz 11 futbolchini har bittasi baribir ko'tarib yuradi jamoani. Yoki terma jamoadagi o'yinlarini misol uchun ochiqini aytishimiz kerak-da. O'sha agarda o'sha paytda Jalol açıkçasiga, doğru mu? Bol yig'ishtirdim futbolni degandi. Ana shunday bir ajoyib hujumchimizdan ochig'ini aytishimiz mumkin mahrum bo'lgan bo'lardik. Ko'ngilni sindirish kerakmi, imkoniyatni oxirigacha berish kerak. Bu eng asosiy vazifa. Yoshlarni o'sha payt yosh bo'lgansiz bari. 17 yosh bo'lgan. 17-18 yosh. Endigina katta hayotga qadam qo'yayotgan, oldiga maqsadlar qo'ygan insonni yosh yigitni birgina so'z bilan butun rejasini, orzusini sindirib qo'yish bu oson narsa deb bor gap. Keyin keyin qanaqa bo'ldi? Shu bilan u treneri bilan gaplashdim, to'g'ri tushundi, xafa bo'lmadi mendan. Keyin Oqtepaga kelib qo'shildim, Oqtepada uje o'ynashni boshladim. O'yinni o'yinga o'zim yaxshi his qilib, o'yinlarim yoqishni boshladi. O'sha payt Lokomotiv birinchi liga deydi, bilsangiz. Lokomotiv bilan o'ynadik 3-chi turda. Lokomotivga shunaqa zo'r o'ynaganman. O'sha paytda Lokomotiv sirasi biz olamiz buni dedi. O'sha payt Lokomotiv birinchi ligada payt biz olamiz Oqtepadan dedi. Siz Oqtepaga tekinga keldingizmi shunda? Tekinga keldim. Erkin agent sifatida. Ha, o'sha paytda bilasizmi? Shartnomangiz yo'q edi Paxtakor bilan. Yo'q, shartnomam bor edi. Sizni qo'yib yuborishdi, bo'ldi. Shartnomani nolga tenglashtirishdi, bo'ldi. O'zing bilan o'zing xo'jayingiz. O'zingga komanda top deyishdi. Men aytdim, komanda topib beringlar, sizlarda kontraktim bor desam, o'zingga o'zing komanda top qo'ygan dedi. Bo'ldi, o'zim hal qilaman dedim-da. Oqtepani topdim, shunaqa qilib, keyin Zibor Ro'zada o'zi Oqtepani o'sha payt xo'jayin G'anisher aka edi. Hozir ham G'anisher aka. Oqtepada. Ha, Oqtepada. G'anisher aka sotib olaman buni kontraktini. O'sha payt 3 millionga. Hali men hech kim emasman u payt. 3 millionga. Nechinchi bu? 2011 menimcha. 3 million yaxshi. Bundan 2011-yil ham. Yo, hali bizani hech kim tanimaydi ham-da. Masalan, ko'chadan oddiy bola sizni kontraktingiz siz kimdir sotib olmoq 3 millionga sotmagan paxtaga. Yo, sotmayman deb o'ynatur degan. Kecha klub tanlagin degan Paxtakor qarasa hozir yaxshi summa taklif etilyapti va ozgina o'ylab qoldi. Demak hozir shunaqa pul hozir ro'zdi biz ketqizib yuborganimizda shunday pul so'rashyaptim. Demak bunda nimadir bor. Qani o'ynab yursin-chi degan bo'lsa kerak. O'ynab yursin dedi. Keyin shu bilan Oqtepada o'ynab yurdim. Zbornikka chaqirilib yurdim. Zbornik pastdan ham borardim. Oqtepada yaxshi o'ynadim. Keyin o'sha payt o'sha yili Adborishni o'ynadi. O'shani Zbornik 93 yil Adborish Eronda bo'ldi. Osiyo chempionatiga chiqib keldi. Keyingi yildan Paxtakor dubl qaytarib oldi mana. Ana shu savol endi menga. Qayerdan Paxtakor yana paydo bo'lib qoldi? Paxtakor yil tugiganidan keyin ular ko'rdi, Oqtepada yaxshi o'ynadim. Zbornikda o'ynab yuribman 93 yillarda. Bari Paxtakorga unaqa nima deydi, Osiyoning yaxshi klublaridan biri bari Paxtakor hamma biladi-yu. O'zbekistonning yaxshi klubi. Zbornikning o'yinchilari faqat Paxtakorda bo'lishi kerak, eng yaxshi futbolistlar. Men Zbornikga Oqtepadan tushib yuribman, baribir tim bo'laman, Paxtakorda o'yinchiman, kontraktim Paxtakor bilan bor. Shuning uchun terma jamoada o'ynaydigan futbolchilarni asosini Paxtakor tashkil qilishi kerak edi o'sha paytda.
yaxshi futbolchilar bo'lgan, ham uslubiyali yaxshi bo'lgan yo'q bilsangiz. Yani Paxtakor endi birinchi raqamli baribir jamoa bo'lgan o'z vaqtida, hozir ham birinchi raqamlardan biri deb bemalol. Baribir hozir ham hattoki Liboy bitta O'zbekiston chempionatida eng yaxshi futbolchi boshqa Paxtakorda emas, boshqa futbolchini aytsangiz, Paxtakor o'ynash xohlasangiz, baribir keladi. Uslubi yaxshi, sharoitlari yaxshi. Sharoit yaxshi, tushundingizmi? Eng glavniysi. Hamma yaxshi sharoitda yashagisi keladi, hattoki siz ham yaxshi sharoitda yashagisi keladi. To'g'rimi? Futbolchilar ham xuddi shunaqa narsa. Ko'ngil singan yigit oradan vaqt o'tib ko'nglini sindirgan jamoadan taklif olyapti. Yo, baribir u taklifchi. Unda qanday holat yuzaga keladi? Ular sizga boru nima dedi? Kelasi hamma deb o'tirmaydi. Kelasan. Umrbod shartnoma tuzganmisiz ular? Yo, u payt endi o'sha payt 3 yilga shartnoma tuzgan edim. Baribir yana 2 yilim bor edi. Ular senga, u sizga masalan, menga kelasan hamma Paxtakorga deb o'tirmaydi. Siz ularni o'ynatsiz. Ha, siz ularni o'ynatsiz. Kel dedi, shu yerda o'ynaysan dedi, o'ynashga majbursiz o'sha. Nima deganda, yaxshi o'ynab yursangiz, ular qaytarib oladi baribir. Sizni ketkizgan murabbiyni ko'rdingizmi? Ko'rdim. Bitta menga qiziq savolda endi. Yo, u savol mayli. Qovurdi uni bildim o'zi. Nima, shunaqa qaytarib oldi? To'xtang, hozirgacha o'sha murabbiy bor, bor. Hozir qanaqa ko'rishasiz? Menga oddiy qilib tushuntirib bering, iltimos. Nima qilib o'tirmayman? Nima deydi? Unicha o'sha gapni ham bir tarafdan qolsa siz mana bu darajadagi professionallikdan voz kechishingiz mumkin edi, bu bir. Sal qolsa o'sha inson bizga o'zi juda ham kam bizda hozir juda ham bir yuqori notada o'ynaydigan futbolchilar. Ana shunday futbolchilardan birini O'zbekiston futbol muxlislaridan ayirib qo'yish mumkin edi. Balkim o'sha gapi menga turtki bo'lgandir, ya'ni ham o'zingni ko'rsatdi. Hozir siz yo'q, bunaqa turtkilar menga yaxshi bo'lganda, masalan, men qarang. Bilasiz, insonni o'zidachi azgina anaqasi kuchli bo'lishi kerak, o'ziga bo'lgan ishonch kuchli bo'lishi kerak edi. Sizda bor ekan, siz eplab ketdingiz. Lekin nima aytishimiz, mana rejissyorimiz o'tiribdi. Bu ham bir o'z vaqtida yaxshi futbolchi bo'lgan va birgina insonni gapi bilan futbolni tashlagan, lekin mayli, shunaqa bo'lgani ham yaxshi, hozir yaxshi rejissyor. Hech bo'lmagan unisi bo'lsa, bunisi bo'ladi dedi-ku. Lekin baribir bugungi kunda jahon chempionatini orzu qilayotgan o'zbek xalqiga futbolchilarni berish o'rniga ularni ko'nglini sindirish. Bunaqa turkman 2 marta bo'lganda, 1 marta o'shanda bo'lgan, 1 marta ham jahon chempionat biz 93 yilda jahon chempionat Turkiyada o'ynaganimizda bo'lgan. Turkiyaga bor, jahon chempionat chiqdi, jahon chempionat borishdan oldin Ispaniyaga bordim. Ispaniyada men oyog'im sinib qoldi. Asos tarkibda o'ynab yurdim, oyog'im sinib qoldi. Keyin xonada yig'lab o'tirsam, Ahmadjon kirib qoldi. Hali 20 kim bor edi jahon chempionat boshlanishiga, biz Ispaniyadamiz. Nima bo'ldi dedi u. Men o'sha payt Osiyo chempionatidan ham qolib ketdim, travma olib. Keyin jahon chempionatiga boraman deb turganimda, bir oy qolganda yana oyog'im sinib qoldi meni. Xonada siqilib o'tirdim, yig'lab kirib, nima bo'ldi dedi. Yana qolib ketdim, o'zimni ko'rsataman. Nima deganda, zborni baribir futbolist uchun yaxshi reklama de. Hamma O'zbekiston, hamma xalq ko'radi. Yaxshi-da bu narsa. Scoutlar ko'radi. Scoutlar ko'radi. Men yana o'shanaqa bir yaxshi turnirdan qolib ketaman deb o'tirdim. Endi olib ketmaydi, oyog'im sindi deb kirib, "Jalol, seni olib ketaman, o'shanga tuzat o'zingni" dedi. Olib ketaman dedim. Xursand bo'lib ketib, o'sha payt gipsda bo'lsam ham 2 haftadan keyin yechib tashab, o'sha qibrayda yashirdim bazada, yechib tashab yugurganman. O'zim, ha, o'zim yugurganman. Keyin tayyorlanib Ahmadjonga borasam, oyog'im qanaqa dedi. Men aytdim, o'ynayman dedim, yechib yugurdim dedim. Yaxshi dedim. Og'riq bor, endi shunaqa og'riq bor, bor, u og'riq bilan yura olmaysan, lekin yurish yo'lda tursin, yurish qiyin, hatto yurish to'p bilan muomala qilish ham, baribir zarba berish ham juda ham bir katta kuch talab qiladi, agar singan bo'lsa. Lekin aytdim, boraman dedim, boylab chiqib nima ukol olib o'ynayman dedim. Men jahon chempionatidan qolib ketmaydi dedim. Olib ketdi meni kim? U yoqda birinchi o'yin New Zealandiya bilanmi o'yinimiz oldi. O'yinimiz bor edi. Birinchi o'yindan oldin men chaqirdi. Nima qanaqa dedim. Men Ahmadjonni ko'rib cho'loqlanib yugurayotsam, bilasanmi dedi menga aytdi. Ha dedim. Qo'ya olmayman seni dedi. Aytdim, men mayli dedim. Boshidan qo'ya olmayman dedim. Aytdim, mayli dedim. Keyin zaxiradan qo'ydi. Birinchi o'yin tushib o'rtacha o'ynadim, o'zim bor narsamni ko'rsata olmadim. Ikkinchi yani o'sha ukollar yordamida maxsus shifokorlarni o'zim o'tib, o'zim oyog'im boylab shunaqa qilib chiqib o'ynaganman. Keyin ikkinchi Urugvay bilan o'ynaganmizmi, Urugvay yutqizib qo'yganmiz. Ikkinchi golda mani aybim bo'lgan. Haqiqatdan o'rtada aldiman deb oldirib qo'ygansiz. Oldirib qo'yganman. O'sha moment gol bo'lgan. Keyin gol bo'lgan, gol bo'lganidan keyin o'yin tugadi. O'yin tugagandan keyin baribir o'sha internetga qiziqasiz. Kirsiz, bol etdi, hamma seni gapirib yotibdi internetda dedi. Ruhan sindirish boshladi. Nima degani sen bunaqa o'sha
prezidentski apparatda Masharipov degan kimdir ishlarkan bu o'shani jiyani ekan, bir nimalar kommentariya olaman. Ha, yo'q. Bizlar urug'imizda bir institut o'qigan odam bo'lmagan, to'g'risini aytsam. Bitta ham o'qiganmi hozir? Institut fizkulturani tugatganmi? U ham men shotga kelganingiz uchun. Ha, uni ham o'zlari o'qitib, hammasini o'zlari qilgan, ko'rsangiz bormi? Ha, ana endi tushunarli. Hozir ko'ryapsizmi, hurmatli tomoshabinlar? Mana haqiqiy hozirgi yulduz futbolchini ochiqchasiga iqrorlari. Birinchidan gapingizni bo'laman. Taksi haydovchisi. O'sha siz o'tirganda o'sha haydovchilar so'rashadi dedingiz. Men o'g'limni bordim, olmadi, pul so'radi. Unga javob berdik. Agarda siz olib borayotgan o'g'lingiz, ukangiz, ammangizning o'g'li, jiyani xullas kim bo'lishidan qat'i nazar, siz olib borayotgan inson, bolaka haqiqatan talant bo'lsa, kechirasiz, Xorazmdan yetaklab olib kelishdi Toshkentga. Bu bolaga pul to'lab. Masharipov bugungi yulduzga pul to'lab, unga o'qish, joy, yeb, ichish hammasi, to'g'rimi? O'qitib qo'yishdi hamma narsa uchun turninglar. Hozir aytayaptilar, institutda bizni oilada mendan boshqa hech kim o'qimagan. O'qimagan. Ikkinchi masala, agarda haqiqatdan jamoada, kechirasiz, bu 11 futbolchi, 11 futbolchidan xohlaymizmi yo'qmi, ikkitasi, uchtasi baribir xato qiladi. Xato qilmasdan iloji yo'q. Bu jamoaviy o'yin. Lekin bir futbolchi xato qildi degani bu butun jamoa misol uchun xato qilmadi degani emas. Baribir javob beradi. Demak, tanish bilishi bor, kimindir o'g'li yoki kimindir jiyani degan fikrlar uyg'ondi o'shandan keyin, to'g'rimi? Yo, o'sha payt shunaqa deb aytishdi-da, lekin men hayron bo'lib qoldim, lekin uje keyingi o'yinga chiqishga qo'rqib qolganman. Men yosh bola bo'lganman-ku. Voy, shunaqa dedi meni, ya'ni undan tashqari ko'p, ya'ni tanqidlar bo'lganda, masalan, bitta ko'p odam yozgan, shunaqa deb. Keyin o'sha paytda keyin vaqt o'tdi, jahon chempionati tugadi. Chiqmadingiz undan keyin? Yo, o'sha o'ynadim, hatto shu Fransiya Pogbalaga qarshi o'ynaganmiz, shu o'sha payt. Ruhan sindirishdi, masalan, keyin o'shandan keyin o'zimga ishonchim so'lib qoldi qanaqadir. Ishonchim so'ldi, keyin men o'sha payt o'zimga o'zim keyin keldim, jahon chempionatidan chiqib o'ynab tugatib keldi, ba'ziga kelib qibrayda yashirdi. O'zim ustimni ishlashni boshladim, ertalab bir mahal trenovka bo'lsa, men ertalab chiqib chopardim, ya'ni kamchiligim ustida faqat ishlardim, to'xtamasdim. Nima deganda o'sha bir akam ham futbolni tashlagan paytda meni ota-onamiz o'sha bir Rossiyada bo'lardi. Uyda sinim bor, sinimga akam qarashi kerak. Akam ham futbolchi bo'lgan, Nasafda o'ynardi, dublda. Akam ham keyin uydagilar aytdi, "Sen nega Toshkentga olib kelmagansiz?" Yo, akamni hatto o'sha payt bir marta dubl bizda Paxtakor bilan Nasaf o'ynaganimizda ham akamni bir marta Paxtakor hatto so'ragan, shu Samuel Babayan san akaymi bizga kelsin deb so'ragan, bizga qarshi o'ynaganda yaxshi o'ynagan. Akam uydagilarimiz aytganki, "Yo, sen to'xtatavergin." Uyga kimdir qarab o'tirish kerak. Sening katta bo'yotdi. Ha, sening katta bo'yotdi. Biz bu odamimiz deyishgan, keyin akam o'sha payt aytgan menga, "Qara, hamma narsani senga tashlayman. Men uyga qarayman. Sen lekin bo'lmasang bo'lmaydi. Men senga ishonaman. Sen zo'rligingni bilaman, lekin sen o'shani xalqqa ko'rsatgan" deb akam o'shunaqa gap gapirgan. O'zi akam menga gapirmaydi. Umuman gapirmaydi. Hatto men gapirish uyaladi qanaqadir. Bu qanaqadir men futbolistligimdan emas, men juda qattiq yaxshi ko'rganida buni xafa qilmay deb gapirishga uyaladi hattoki. O'shanda bir marta gapirgan Jalol degan, "Qara, tengqurlaringning ichida yoshligingda hammasidan zo'r eding san. Qara, endi vaqti keldi, ko'rsatgan hammaga zo'rligingni" degan. "Xalq ko'rsin, men seni bilaman qanaqaligingni. O'shani hammaga ko'rsatib qo'ygin" degan. Men o'sha payt shunaqa o'sha gap bor ko'nglimga tegan. Undan ko'ra ursa bo'lardi degan makan meni bor, shuni ko'nglimga tegan. Hatto o'sha SMSni o'qib yig'laganman. Ha, dilim og'rigan. O'ynamasam bo'lmaydi deganman. Keyin ertalab chiqib ishlashni boshlaganman, motivatsiya bo'lgan. Keyin o'sha gapirgan odamlarga ko'rsatishim kerak deganman, masalan. Keyin boshlaganman, o'ynashni boshlaganman, keyin sekin-sekin Paxtakorda zaminda tushishni boshladim. Vaqt yo'q, sekin-sekin Paxtakorning yetakchisi bo'lishni boshladim. Keyin o'sha yaqinlardaman, Liga chempionlarida o'ynab yursam, milliy terma jamoada o'ynab yurganimizda yaqinda bitta kommentariy kirib qoldim qaysidir o'yindan keyin. Bitta odam yozibdi-da, "Men dedi bir marta Jaloliddin Masharipov Turkiyada o'ynagan paytida, jahon chempionatida o'ynagan paytida men mashu bolani tanqid qiladim, buni tanish unaqa bunaqa, o'sha payt o'sha gapimga afsuslanaman. Bu bola haqiqatdan o'zini ustida ishlab, o'zi zo'r bola ekan" deb bitta odam yozgan. O'sha Turkiyani eslab yozgan. Demak, o'sha balkim televizionerda o'sha odam ko'rar balkim. Gapiring. Masalan, men aytmoqchiligim, yo'q, tanqid yaxshi narsa, yomon narsa emas, lekin tanqid hammaga ham yaxshi narsa emas, sizni kimdir sindirib qo'yadi. Kimdir o'zida ichidan kuch topa olishi kerak, lekin kimdir sinib qoladi bu tanqiddada, men shunaqa deb o'ylayman. Qiyin, buni qiyin narsa, juda ham qiyin narsa. O'zim o'tganman bu narsa. O'zingiz o'tmaguningacha tushuntirib bera olmaysiz uni hech kimga. Masalan, milliy terma jamoa ham o'ynasa,
Ben hayran kalamam de, milli terimiz oynayımızı muhlis ekip olaydı de toxtamasdan baqirib o'tirsin. Men baqirib toxtamasdan baqirib o'tirsin. Yo'qotsam o'sha futbolchi masalan yana paddesh bizaniklar u dedi. Boyagi futbolchining o'ziga bu ishonchi pasayib. Keng safar aldamaydi futbol. Maydonda boshqacha eshitiladi. Siz o'rtadasiz va sizni o'rab olgan muxlislar jamoa u desa qanaqadir bosim bo'ladi. Bilasiz, bu sizga nisbatan bildirilayotgan fikr va keyingi safar siz aytayotgandek haqiqatan qo'rqadi to'pni o'ziga qabul qilishga. Men futbolchi sifatida menda qo'rquv yo'q, to'g'risi menga u desanglar ham mayli, hozir u qo'rquvdan o'tganman, kuchli bosimni o'tganman. Yoshligimdan u menda unaqa narsa yo'q. Mayli, men aytmoqchiman boshqa futbolchilarga nisbatan men bilaman, futbolchilar ichida hamma bir-birimiz oilamizda futbolchilar. Hammasi bilan yaxshimiz, aka-ukamiz, hammasi bari bilamizda futbolchilarga bosim bo'lsa, bunaqa futbolchi qila oladigan narsasini ham qila olmaydi. Masalan, Sergeyev mana. Hop, Sergeyev lekin. Yo, to'xtang, Sergeyev mana. 2 ta gol urdi kecha Liga chempionatida. Masalan, El Force'ga qarshi o'ynadi. Va Sergeyev qancha bosim bosdi? Qanaqa bosimni o'tdi mana? Muxlislarga bemalol mana hozir aytmoqchi bo'lgan fikringizni aytishingiz mumkin. Menga ham Sergeyev bor-ku, nima deymiz? Juda zo'r hujumchi, juda zo'r hujum. Masalan, haligacha kommentariy kecha o'yinlardan kirib ko'rdim, kommentariy. Yana Sergeyev uribdi, baribir foydasi yo'q, nimadir gapladi, men hayron qolaman. U futbolchi bilan birga maydonda o'ynamaguningizgacha u qiladigan ishchi biza qila olmaymiz. Bitta o'zi shunaqa mehnat qiladi, to'rtta himoyachini bitta o'zi shunaqa pressing qiladi u futbolchi. Shunaqa pressing qiladi u futbolchi. Hozir bizda O'zbekistonda unaqa hujumchi yo'q, unaqa pressing qiladigan Shomurodov yaxshi, zo'r Shomurod, Eldor gap yo'q. Rostovda gol uradi, Rossiyada 10 tadan ko'p gol urib qo'ygan zo'r hujumchi. Men aytmoqchi, O'zbekistonda hozir men Eldor bilan O'zbekiston chempionatida, yo'q, O'zbekiston chempionatida aytmoqchimanki, Igordan yaxshisi yo'q. Igor Sergeyevdan yaxshisi yo'q, masalan, Eldor zo'r futbolchi. Hozir Eldor bilan Sergeyev tenglashtirmayman. Ikkalasi ham zo'r hujumchi. İkalasi ham zo'r hujumchi. Siz Sergeyev bilan bir jamoada o'ynaganingiz uchun hozir uni oqlayapsizmi yoki bu haqiqatan shu fakt bo'lganligi uchunmi? Siz ham hujumchisiz. Yo, men hiç kim yonini olmayman. Hatto Igor bilan atnashinamiz qanaqa, men aytaman, mana kelamiz, so'rashamiz, bo'ldi Igor bilan. Bo'lmasa yoshligimni Igor ham 93-yil Paxtakorda biz bilan birga katta bo'lgan akademiyada. Igor yoshligimizdan shunaqamiz. Masalan, u bilan qanaqadir aka-ukadek, masalan, nima qilib yotmaymiz deb, masalan, bir kelib so'rashib, kak professional futbolchi qilib bo'ldi, masalan, u bilan yoki men har kun gaplashib Igor bilan unaqa atnashinamiz yo'q. Tushundingizmi? Men aytmoqchimanki, Igor yaxshi hujumchi, men terma jamoada vaqtida Jahon chempionati saralash vaqtida shunday tanqidlar bo'ldi. Baba ham murabbiy edi bu paytda va shunday fikrlar bildirildi. Gol urmasa ham ushbu hujumchini olib tushaveradi degan gaplar bo'ldi. Ko'p bo'ldi. Ko'p bo'ldi. Bu bosim Igorga juda ham katta ta'sir qildi. Yo'q, bu gapchi, mana shu gap Igor gol urmadi, to'g'ri, lekin juda ham katta ishni hal qildi. Igor yo'q, masalan, o'sha bitta o'zi pressing qiladi, masalan, yuguradi, atbor qiladi. Himoyachilar qiladigan narsani u oldida qiladi. Juda ham katta kuch yo'qotadi. To'g'ri, nima ura olmagan momentlarini qarang-da, to'g'ri. Yaxshi momentlar ura olmadi. Nima deganda, u xalq bosim qilgani uchun o'zining ishonchini yo'qotib qo'yib ura olmadi u hujumchi. Bo'lmasa unaqa, masalan, kecha mana urdi-yu, masalan, 3-ta urdi, bittasini hisoblamadi. Ofsayd edi, lekin ofsayd yo'q ekan. Ofsayd ko'rsatuvdamiz, ofsayd yo'q ekan. Kecha o'yinda ham, masalan, qarang, ofsayd yo'q ekan. 3-ta gol urdi, masalan. Kecha. Kechaning o'zida chetga chiqdi. Liga chempionatida, ha, kecha. Yo, undan oldingi o'yinlarda ham qanaqa biz Paxtakorda o'ynasak ham, Igor o'ynasa, masalan, bizga osonda. Savol ikkinchisi, Jalol. Nega klub miqyosida o'ynayotgan futbolchi terma jamoa miqyosida unday o'yin ko'rsata olmayapti? Bu ko'p futbolchi bosimdan cho'chiydi, masalan, o'sha klubida aldasa, bu yerda aldasam, xalq yomon ko'rib qoladi degan narsa bor. Bomba stadionda o'ynaganinglar yaxshi. Yo, bomba stadionda o'ynagingiz kelmaydi, futbolchini o'zi o'ynagingiz kelmaydi. Men aytmoqchiman, muxlisi kelib qo'llab-quvvatlasin faqat. Tushundingizmi? Men bosim qilish kerak emas. Masalan, hozir nima qiladi? Bosim qilgan bilan keyingi u futbolchi keyingi o'yinda qo'ysa, yana o'yin chiqmaydi. U nima? Faqat yomon tarafga o'zgarishi mumkin, yaxshi tarafga o'zgarmaydi. Naborot, kelib qo'llab-quvvatlab turish kerak deb o'ylayman men. Muxlislarga mana shu borada fikringizni bemalol hozir aytishingiz mumkin. Ya'ni, mana shunday o'zi bir narsaga erishmay turib maydonda nimadir qilmoqchi bo'lgan futbolchiga nisbatan xohlagan gapini gapiradigan muxlislar ko'p. Yo, men aytmoqchiman, muxlislar yo, zo'r kelib bizani qo'llab-quvvatlasa biz xursand bo'lamiz. Masalan, muxlislarga qarshi men nimadir deya olmayman, uyga borganimdan keyin butun oddiy fikr demoqchiman. Men hurmatli muxlislar, misol uchun sizlardan iltimos, misol uchun bizni siz faqat qo'llab-quvvatlang. U yog'ini bizga qo'yib bering. Biz xursand bo'lamiz. Masalan, muxlislar bizni qo'llab-quvvatlaydi, masalan, keladi. Mana ana kuni Liga chempionatida birinchi o'yinda Dubay komandasiga qarshi 2-1 yomg'irda, masalan, shunaqa yomg'ir bo'ldi.
muhlislikka bizdan qo'llab-quvvatladi. Xudoga shukr, o'shanga yarasha ular xursand qildi, yutdi deydi masalan birinchi o'yinda ham. Bizga shunaqa hatto yomg'irda kelib tursa, biz ham o'ylaymiz futbolchilar har bir qara shuncha odam keldi, hatto o'sha turganimizda o'yindan chiqishdan oldin bir-birini gaplashamiz. Qarayli odamlar keldi, bizani deb keldi, yutishimiz kerak deb gaplashamiz deb bolalar. Qiziq bo'ladi, nima turganda bir-biri bilan gaplashamiz. O'sha o'sha narsani gaplashamiz, masalan muxlislarni qarayli, yana mana qaytaramiz o'zimiz, shularni qiziqdi, yutaylik deb bolalar bilan shunaqa narsa gaplashiladi. Masalan, yo'qda boshqa hech narsa gaplashmaymiz, shularni oldida yuzimiz yorug' bo'lsin, ular ham xursand bo'lib ketsin. Uyga borib urushmasin xotini bilan yutqizib qo'ysak deb. Shunaqa gaplashasiz baribir. Sergeyevni bugungi kundagi terma jamoadagi ishtirokini qanday baholaysiz? Mana chiqib Tavarskiy o'yinda gol urdi. Yo, Igor Sergeyev hozir baribir nima deymiz? Yaxshi hujumchi. Eldor hozir Eldor bor ekan. Eldordan ustun qo'yib bo'lmaydi Sergeyev hozirgi paytda. Uni hamma biladi, men aytmasam ham. Igor o'zi ham biladi nima deganini. Eldor Rossiyada o'ynab yuribdi. Rossiyada eng yaxshi hujumchilardan bittasi hozir Eldor. O'shaning uchun Igor bilan tenglashtirib o'tirmaymiz. O'shaning uchun Eldor hozirgi paytda milliy termadan eng kerakli futbolchisi de masalan. Hozir boshqa chiroy aytasim deb o'ylagandim, terma jamoaning lideri deysizmi? Yo'q, Ahmedovni oldimi? Yo'q, men shunichi, men liderlikni oldim. Yo'q, men sizga aytaman, qarang. Eldor bilan yaxshi matnashing ham, Odil aka bilan ham yaxshiman. Masalan, qarang. Eldorchi 1 yil o'ynagan o'yini bilan Odil aka 10 yillik o'yinni yo'qotish kerak emas. Odil aka har doim lider. Odil aka milliy terma jamoada bor ekan, Odil aka lider. Men aytamanki, har doim Eldor zo'r bola, Eldor bilan xovos qilamiz. Rossiyada bizga ham nasib qilsin, shuning orqasidan borish deb, masalan, xovos qilamiz. Gap Eldorga hech qanaqa nimam yo'q. Yaxshi, Eldor hurmat qilamiz, juda ham qattiq. Lekin men aytmoqchimanki, muxlislar shuni esdan chiqarmasinki, Odil aka shunaqa o'yinlar ko'rsatgan. Eldorning 1 yillik o'yini bilan Odil aka 10 yillik o'yinni yo'qotish kerak emas deb o'ylayman hurmatini. Men muxlislarga o'sha bizadachi xalqimiz ko'p tez esdan chiqaradi. Esdan chiqarish bu men unaq qilish kerak emas deb o'ylayman. Masalan, Angliya, masalan, Gollandiya, Ispaniya o'yinchilarini qarangda, eski o'yinchilar hattoki o'sha tugatib ketgan karyerasini stadionga kelsin, qana hurmat qilib qarshi tusha oladi, demasa olqishlar bilan kutib oladi. Men aytmoqchiman, Odil aka haligacha o'ynab yuribdi milliy terma jamoada. Lekin u degani Odil aka qanaqadir planga tushdi uje degani emas. Odil aka borligi bizaga katta duh beradi maydonda. Odil aka hatto o'zi ham o'ylab qoladi bir xil paytda tugatayimikan, biz aytaman, deyman. Odil aka bilan yaxshimiz. Odil aka o'ynaysiz, siz borligingiz bizaga katta duh beradi poylada sizni ko'rib. Tushundingizmi? Shunaqa bo'ladi haqiqatan. Stariklar bo'ladi, shunaqa stariklar bo'ladi. O'shalarni ko'rsangiz maydonda yana ishonch o'zingizga oshadi-da. Tushundingizmi? Shunaqa. Odil aka shunaqa futbolchi. Odil aka. Odil Ahmedov bitta intervyusi sizda bo'lsa, aytgan edi, yoki futbol o'ynashimiz kerak, yoki umuman bunday futbolni yig'ishtirib qo'yishimiz kerak. U payt nima dedi? Mag'lubiyatdan so'ng shunaqa alam qilgan, yo'q, shunaqa alam qilgan, o'sha yutadigan o'yinimizda yo'q joydan penalti yo'qdan, o'sha penaltidan urib ketdi Xitoy. O'sha paytda o'sha deydi, biz ham Odil aka hatto shunaqa siqildi, shunaqa momentdan ura olmaganmiz o'sha paytda. Yechinish xonasidagi vaziyat nima bo'lgan? O'sha intervyudan keyin. O'sha intervyudan keyin Odil Ahmedov ochiqcha sizga aytdi. Yorildi. U yoqda ham yorilgan Odil aka. Ichkarida nima bo'ldi? Shu hech bo'lmasa bir 100'dan bir qismini ayting bizni tomoshabinlar uchun. Ofsayd, biz o'yindan chiqdik hozir mana. O'sha Odil Ahmedov yorilgani vaqti va biz qaytib keldik. Hozir yechinish xonasiga kirdik. Nima bo'ldi? Hamma o'sha yerda. Yo, endi hamma Sardor nima dedi? Nimadir otdimi? Ferguson butsa otish yaxshi ko'radi, masalan, Beckham u ayab o'tirmasin. Yo, shunaqa gapirdiki Odil aka, shunaqa ko'ziga yosh keldi-da. Ko'ziga yosh keldi Odil akaning haqiqiy sardorligi ko'rinib turibdi-da, ko'ziga yosh kelib, o'ynaylik, qanaqa bosh ko'tarib yuramiz xalq qoldida. Nima degan odam bo'lamiz deb gapirdi. Shunaqa gapirdi. Babi xolizmi, xolamizmi odamni ko'ngli yig'laydi unaqa gaplardan keyin. Haqiqatdan har bir o'yindan keyin o'sha paytda hal qiladigan o'yinlar-da, masalan, jahon chempionati chiqish har bitta o'yiningizda shunaqa katta bosim turadi. Endi qo'yavering bor, uni aytib bo'lmaydi, unaqa bosimga tushish zo'r narsa. Lekin yutishingiz kerak u bosimni. Faqat yutmasangiz katta bosimda qolib ketaverasiz. Odil aka o'shani gapirdi o'sha paytda dedi. O'ynaylik dedi, yuraydi o'ynaylik dedi, hammamiz dedi, qo'rqmasdan, nima qo'rqamiz, agar yutqizsak dedi, o'sha qo'rquv kuchayadi bizada, hamma o'zini borini berib o'ynasin deb gapirgan Sardor Odil akaga, ishonchim ham Odil aka bor, katta psixolog ham deyman, masalan, o'shunaqa gaplarni katta murabbiylar bilan ishlagan, masalan, qani kimlar bilan ishlamagan Odil aka, Anji dedimizmi, Krasnodardami, masalan, katta murabbiylarni ko'rganda, unaqa o'piti juda ham katta, gapirishni ham biladi, Sardor sifatida. O'yinidan tashqari.
Çünkü Odil aka'dan ben hozir Odil aka milliy terma jamoada bor ekan, ben Odil aka'dan kimdir men ustun qo'ya olmayman. Nima degan? Birinchi navbatda hozir ham Odil aka yomon emas-da. Masalan, kimdir unaqa buna yo'q Odil aka haligacha 26-27 yosh boladaq organizmi. Masalan, 33 yosh mo'z Odil aka shunaqa deng, masalan, haligacha organizm yosh uni. Tezligi, masalan, yoshlar bilan bilasiz. Trenirovkada ishlashini bilasiz-ku, korpus qo'yishlarda bilasiz. U masalan yoshi o'tmagan Odil aka, hali organizmi yosh bola-da masalan. O'shaning uchun Odil aka bor ekan, Odil aka milliy terma jamoaning lideri men uchun haligacha. Abramov keldi, terma jamoada nima o'zgardi? Abramov shunaqa murabbiyki, sizga shunaqa duh beradi, barchani chiqib yutasiz. Shunaqa murabbiy bor, chiqadi-da, kim biladi dedi. Biz sizlar bilasizlarmi qanaqa futbolistlar dedi. Sizlar spokoyno Manchester City'ni yuta olasizlar dedi. Bizaga aytardi. Ha. City'ni o'yinni ko'p ko'rsatadi bizaga, Manchester City'ni, Barcelona'ni o'yinni ko'p ko'rsatadi. Mana bunaqa o'ynashimiz kerak dedi. Sen bundan kuchlisan dedi. O'sha mening pozitsiyamdagi o'yinchini menga ko'rsa, sen bundan kuchlisan dedi. Shunaqa sizga psixologik kuch beradi Abramov. Sizni o'yinga bor, o'sha xalq bosim qilib tursa, Abramov gapiradi, u bosim esdan chiqadi. Abramov shunaqa duh beradi sizga. Undan avvalgi nechta xorijiy murabbiylar qo'l ostida ishladingiz? Shunaqa ajoyib klublarda faoliyat olib borgan oxirgi murabbiy hozir ismini eslolmayapman. Cooper, xo'p. Juda ham bir fantastik murabbiylardan biri deymiz, professional o'z ishini. Yo, Cooperchi, men masalan ketdi, ketgandan keyin hamma yomonladi, bolalar ataylab qildimi, mana. Mana, sabotaj, aynan mana shu. Yo, unaqa narsa bo'lmadi. Unaqa narsa bo'lmadi. Cooper kuchli trener, haqiqatdan zo'r trener edi. Bizga unga to'g'ri kelmadi. U bizga emas. Nimasi to'g'ri kelmadi? Yuqorida siz aytdingiz. U ko'proq masalan nima deymiz? Himoyani o'yinni ko'rsatardi bizaga. Masalan, mana bunaqa turish kerak, mana bunaqa hujumga ham chiqqanda hujumga ham chiqinglar deb ko'rsatardi. Lekin Cooper deganda hamma babi ko'proq himoyani eslaydi. Tushundingizmi? O'shaning uchun ham Cooperga biz masalan men o'ylayman yonida bir nima deydi? O'z masalan bir o'zbek murabbiyini berish kerak deb o'ylayman. Yo'nda men futbolist, men bunaqa, men tushuntirish. U Cooper shunda keldi-da, O'zbekiston chempionatida o'ynab yurgan futbolchilarni ko'rdi-da, bitta o'yin yaxshi o'ynab qo'ysa, o'shani ham chaqirib milliy terma jamoada o'ynatib ko'rardi-da. O'zbekiston chempionatida o'ynagan, zo'r o'ynagan futbolchi boshqacha. U milliy termada chiqqanda u futbolchi O'zbekiston chempionatidagi Urvinda o'ynamaydi. Shunaqa futbolchilar bor. Milliy O'zbekiston chempionatida zo'r o'ynursa, u milliy terma jamoada o'yna olmaydi. Yana o'sha ruhiy bosim. Ruhiy bosim, psixologik. Ha, shunaqa narsalar bor-da, masalan, o'zi bor, milliy terma jamoada o'ynaydigan bolalar bor, u bilinadi, masalan, Nasaf bolalar o'yna oladi deb o'ylayman. Nimaga deganda, Ro'ziqul berdi, juda ham qattiq murabbiy, juda ham qattiq sizga shunaqa psixologik gapiradi. U odamga yoshligingizda uni gaplarini eshitib, tayyorlamsiz, psixologik kuchayib kelaverasiz-da. U murabbiy shunaqa murabbiy. Masalan, Paxtakor bolalar o'yna oladi. Yoshligidan faqat bosimda katta bo'lgan Paxtakor muxlislari bor, bosimda katta bo'ladi Paxtakor katta klub. Bunyodkorlikka o'yna oladi. Mana Lokomotiv. Bosimi kuchli klublar bor. Xo'jayinlari masalan, Vodiy klublarining muxlislari menga Namanganniki, Namanganniki o'yna oladi. Nima degan muxlislar juda ham yo'qda, nima deydi? O'zbekiston eng zo'r desizdan bo'ladi. To'ldirib o'tiradi. Shu Vodiyda. Vodiyda haqiqatan u mana shu nima o'z milliy terma jamoada bosimga dosh bera oladigan bolalar o'yna oladi deb o'ylayman. Nima deganda, O'zbekiston milliy termaga chiqqaningizdan keyin libosini kiyib maydonga chiqib, xalq ko'rganingizda stadionda uje badaningiz shunaqa bijirchilab ketadi, bori uje boshqacha narsa-da bu narsa. Terma jamoamiz jahon chempionatiga qachon chiqa oladi? Xudo xolasa mana shu safar chiqadi. Qachon bu mana shu safar? Qatarga boramiz, xudo xolasa. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Albatta. Imkoniyatlarimiz bor deb o'ylaysiz. Zo'r bor deb o'ylamayman. Sizning fikringizcha O'zbekiston milliy terma jamoasi shu safar jahon chempionatiga boradi? Xudo xolasa boradi. Buni nimaga asoslanib imkoniyatimiz bor deyapsiz? Ko'p natijalarni qo'ldan boy berdik oddiy o'yinlarda. Yo, nimaga hozir guruhda birinchi o'rindamiz. Saudiya bitta o'yin kam, to'g'ri, lekin baribir shuni hisobga. Hozir 3 ta o'yin o'ynaymiz. Saudiyaning o'zida oxirgi masalan undan oldin 2 ta o'yinimiz bor, Yemen bilan, Singapur bilan. 2 ta o'yin yutsak, keyin yo'g'i oxirgi o'yin Saudiyaga boramiz. Guruhda 2 ta terma jamoa chiqadi. Saudiyada uje final bo'ladi. Saudiyada final bo'ladi uje. 2 ta o'yinni hozir yutsak, xudo xolasa, u yerda uje final bo'ladi. Kim birinchi o'rin, kim ikkinchi o'rin bilan chiqishi. Bo'ldi, lekin ikkalasi ham chiqib bo'lgan bo'ladi. Agar biz hozir 2 ta o'yin yutsak, ikkalasi ham chiqib olgan bo'ladi, lekin kim biri bilan, kim ikki bilan chiqadi, uje u yo final bo'ladi. Saudiya bilan.
Demek muxlislarga kutilgan o'yin bo'ladi. Gapsiz bo'lishim kerak. Ana endi sekin-sekin xorij futboliga o'tamiz. Boya bir narsani aytib o'tdingiz, Ronaldo ham, Messi ham menga qiziq emas dedingiz. Siz birinchi futbolchisiz, menimcha endi boshqa futbolchilar bilan Odil Ahmedovga kim yoqadi? Bilmaysizmi? Odil Ahmedov, Messi yoqsa kerak. Messi mana. Ko'rdingizmi, Odil Ahmedovga Messi. Jaloliddin Masharipovga Messi. Ronaldo ham emas. Siz boya ko'rsatuvimiz boshlashimizdan avval bir-ikki futbolchilar sanab o'tsangiz, endi efirda aytishingiz mumkin ularni. Siz pozitsiyangizda harakat qiladigan o'yinchilarni harakatlarini kuzatib boraman dedingiz. Men o'zim faqat o'zimni pozitsiyamda o'ynaydigan eng yaxshi futbolchilarni kuzatib boraman. O'zi birinchi Ronaldinhoga muxlislik qilardim. O'sha o'zimni qanotimda o'ynardi, chap qanotda o'ynardi. O'sha texnikni aldab o'ynaydi, nima ishlar qiladi, men shuni ko'rardim. Masalan, har doim Neymarni ko'raman, Azarni ko'raman. Men futbolchilarni men ko'p kuzataman, deyman masalan. O'zim o'shalardan ko'p narsa o'rganaman. Hatto uyda paytim ham o'tirsak ham, o'sha YouTube'da kirib, o'shalarni ko'rib o'tirsam, hatto ayolim ham aytadi-da, hatto uyda ham tinchimaysiz. Men o'zi trenovkada bo'lamiz-ku. Aytadi, uyda ham dedi, futbol ko'rib o'tirasiz YouTube'dan dedi, shularni dedi-da. Nima deganda, uyda ham o'shalardan ko'rib, o'yinidan ko'rib nima qildi, dvijeniya, qanaqa dvijeniya qildi, qanaqa aldab o'tdi, o'shalarni ko'raman. O'shalardan o'rganib, trenovkaga borganda o'shalarni qilaman men. Nima deganda, men klubda shu tarbiyachi men nima xohlasam, o'shani menga qo'yib berganda, o'zimmi nima xohlasam, o'shani ishlayver deb menga qo'yib bergan. O'shaning uchun men o'shalar erkinlik yaratib bergan, o'shaning uchun o'shalardan ko'rib men ko'p narsani o'rganib maydonda qilaman. O'zimni qanotimda. Demak, sizda individual futbolchiga muxlislik qiladi. Jamoa bormi? Jamoa ham bor. Masalan, Barselonaga muxlislik qilaman. Barselonaga muxlislik qilaman. Nima deganda? Shu to'zdi bilasizmi? Nima deyish mumkin? Realni shuncha nechta O'zbekiston terma jamoasi, mayli, u umumiy mayli, milliy jamoamiz xoh qaysi klubga muxlislik qilishidan qat'i nazar biz terma jamoani qo'llab-quvvatlaymiz. Paxtakorni aynan Realga muxlislik qiladigan ko'plab muxlislari tayyor turavering bu ko'rsatuvdan keyin sekin o'sha ijtimoiy tar Instagramda borsiz. Yo, o'zi yozishadi. Keyin boshlanadi. Biz sizni ko'klarga ko'tarib yuribmiz, a siz Barselona muxlisi ekansiz. Bu futbol oddiy narsa masalan, nima deymiz, o'sha yo ularni deb urushib, nima qilish arzimaydi. Real, Barsa deb masalan, men shunaqa deb o'ylayman. Prosta bu yerda ikkalamiz o'tirsangiz, Realga muxlislik qilsangiz, men Barsaga, keyin kim yutsa, siz yutqizsangiz, men sizni hazillashib, sizni kulib shunaqa narsada, uni deb urushib ketish kerak emas deb o'ylayman. Men Barsa, Real deb urush shart emas deb o'ylayman. Xorij klublaridan qachon taklif tushgan yoki tushmoqdaman? Bu narsalar bor, nima desam, bor xorij taklifarida masalan. Prostacha bizada qanaqa? Men transfer narxim balandi. Opa! Transfer narxim baland, o'shaning uchun. To'xta. Jaloliddin Masharipov, keling, bugun ofsayd o'yindan tashqari holat. Jaloliddin Masharipov transfer bahosi qancha bugungi kunda? Klubimdagi endi katta summa qo'ygandi-ku. Masalan, kelgan, masalan, klubimga so'rab kelsa, ular meni qo'yib yormasligi uchun nima deydi, men klubga kerakligim uchun hozircha meni qo'yib yuborgisi kelmayapti. Nima deganda? Gapingiz bo'ldi, Bahodir Mirzayev, Sochi Bunyodkor futbol klubi direktori. Ochiqchasiga Eldor Shomurodov transfer bahosi qancha bo'lgan, uning orqasidan qancha pul ishlangan, xullas futbolchilarni hech biriga sotib olyapti bugungi. Ochiqchasiga aytdi. Misol uchun endi ochig'iga siz ham ayting. Demak, Paxtakor bugun sizni qo'yib yuborish istamayapti. Bugun istamayapti. Qachondir sizni Lokomotivga ijaraga berib yuborgan Paxtakor, qachondir sizdan voz kechgan Paxtakor. U payt boshqa xo'jayinlik edi Paxtakorda. U payt boshqa xo'jayinlik edi, men yo endi Lokomotivga o'tganman, 1 yilga ijarada o'ynab kelganman. O'sha paytda nima qanaqa bo'lgan? Paxtakor liga chempionatida o'ynamasdi. O'sha yili Lokomotiv o'ynardi. Menga prosta aytishgan, sen o'tgin, u bu degan, men aytganman, qanaqa bo'ladi? Yo'q, u bu deganimda muxlislar xafa bo'lgan, Paxtakor muxlislari. Yo'q, o'tmayman deganimda keyin endi u yerga katta odamlar aralashgandi. Katta odamlar aralashib, o'tib o'ynab berasan deyishgan. Keyin nima degan, bu ham O'zbekiston bayrog'i baribir liga chempioni. Sen o'zingga ham o'sishingga ham katta yordam bo'ladi deyishgan. O'shanaqa bir yil ijarada o'ynab kelganman Lokomotivda. Majbur bo'lgansiz ochiqroq. Endi o'tib o'ynab kelganimni afsuslanmayman. Nima katta katta yo'q, katta tajriba yo'qda egalladi. Nima deganda qarang, Ignatiy Nesterov bilan, Timur Kapadze bilan, Sadiriddin Abdullayev, Kaxi Maharadze, Marat Bikmayev, Islom To'xtaxo'jayev. O'z vaqtini juda ham
yaxshi futbolchilar bilan o'ynadim de. U yerda Maladoy men bilan Alibayev edi. Ikrom Alibayev. Voy hamma. Qolgan hamma yosh katta stariklar ulardan ko'p narsa o'rgandim de, masalan. To'g'risini aytaman. O'tganim bir tarafdan menga juda ham katta yana yordam bo'ldi o'sishim uchun. O'sha futbolchilardan ko'p narsa o'rgandim, o'ynab keldim, o'sha yerda chempion bo'ldim, kubokni oldim masalan. Xo'p. Lokomotiv, Milan sizga foyda beribdi. Sekin orqaga qaytamiz. Sizdan ochiqchasiga bor o'zingi klub qidirib yur. Narigisi borsan, sen mini futboldan yo'q o'ta olmaysan. Futbol shunaqa shafqatsiz narsa. Degan insonlar bugun sizni yana bir qadamga o'sishingizga to'sqinlik qilyapti. Ya'ni transfer bahosi qancha? Kulminatsiya bu hozir. Jaloliddin Masharipov bugungi kunda jahon futbol olamida transfer bahosi. Men Jaloliddin Masharipov sotib olmoqchiman. Men qancha pul to'lashim kerak? Maxtakor klubiga. 2 million dan oshiqroq menimcha. 2 million dan oshiqroq. Men Rossiya qarayman. Rossiya olmoqchiman masalan. Rossiya menga bunaqa pul bermaydi. 2 million. U Braziliyadan olib keladi. Zo'r futbolchi. 2 million. Siz braziliyalik futbolchidan nima kamchilik? Ularning xayolida o'zbeklarda unaqa futbolchi yo'q, tushundingizmi? Rossiyaliklar xayolida Braziliya o'zbekdan kuchli deb o'ylaydi. Denisov. Ahmedov. Yo, Denis ketgan paytini qarang. Denis ketgan paytini qarang. Shomurodov qanaqa pulga ketdi? 200 ming, 300 mingga ketgan bo'lsa. Hozirga tushib o'sha gap bo'ldi. Yo, masalan, to'g'risi bu transfer bunaqa pulga meni ham oladi hozir rossiyaliklar. Bunaqa pulga meni klubim qo'yib yormaydi. 200, 300 mingga siz jon deb olib ketib qolishadi. Lekin 2 million, 3 million pul hozir. Yo, yo, unaqa to'lamaydi o'zbeklar. Ularning xayolida, lekin o'shanaqa pul to'lasa, men uni oqlayman. Lekin ularning xayolida unaqa futbolistga olgandan ko'ra biz Braziliyadan olamiz. Braziliya bundan kuchli deb o'ylaydi. Nima degani, Braziliyada eng futbol zo'r futbolchilar chiqqan u. O'shaning uchun ham shunaqa xayolida bor. Hammani baribir biz aybimiz, o'zbek futbolchilarning aybi jahon chempionatiga chiqmaganimiz hali. Chiqsa unaqa pulga oladi O'zbekistonda. Agarda biz jahon chempionatiga chiqsak, lekin baribir nima deyishimiz mumkin? Scoutlar xohlaymizmi yo'qmi o'sha Osiyo chempionatlari baribir o'yinlarini kuzatishadi. Lekin baribir asosiy transferlar o'sha davlatni futbolchilarini yuqori notaga olib chiqadigan bu jahon chempionati. Jahon chempionati. Va shuning uchun ham agarda bu terma jamoa jahon chempionatiga shuncha yildan beri chiqa olmayapti, demak bu yerda yaxshi o'yinchilar yo'q degan xulosaga kelishi mumkin. Shuna xolos aniq keladi. Nima degan bo'lmasa jahon chempionatiga chiqardi bular deydi. Agar yaxshi futbolchi bo'lganida chiqardi, albatta. Shuni hisobiga bugun o'zbek futbolchilari uzoq borsa qayerda o'ynayapti? Rossiyada. Rossiya Osiyoda o'ynayapti. Endi biz Zaytulayevni hisobga olmaymiz. Qachonlarda bir marta bizni ko'kragimizga shamol tegishiga sababchi bo'lgan o'sha Juventus tarkibida bir marta o'yinga tushganda o'shanda ham Del Piero'ning o'rniga maydonga tushib sal qolsa bir yaxshi bo'lib ketish kerak edi. Lekin u ham eplay olmadi, lekin birgina futbolchi o'sha dunyoning gigant klubidan birida o'zbek futbolchisi o'ynadi. Lekin bugungi kunda biz o'zbek futbolchilarini shu Osiyoning Xitoy deymiz yoki Arab davlatlari klublari yoki bo'lmasa yo'q, masalan, ularda bor, ular bera oladi men aytgan pulni, lekin o'zim ularga borgim kelmayapti Osiyoga. Ha, demak, Osiyoda u pulni beradiganlar bor masalan. Men bilaman u narsani, undan hatto o'zim bilan gaplashgan. Prosta Osiyoga o'zim borgim kelmayapti. Nima degani ko'p? Ha. Yo'q, o'ldirish degan emas. Futbolni futbolchini o'ldiradi, sindiradi. Yo'q, masalan, u sindirish degan emas deb o'ylayman. Men o'zimni hozir o'ynab yurganimdan qarab chiqib, men o'zim bemalol o'sha Rossiyada o'yna olaman deb o'ylayman. Nima masalan, hamma futbolchi o'zini biladi-ku qatta o'yna olishini. Shuning uchun men hozir ko'p muxlislar ham aytadi menga, sen Yevropada o'ynagan, Osiyo pulni tanlamagan deyishadi. Nima masalan, o'shalarni ham bir menga bo'lgan qanaqadir umidi bordi Yevropada o'ynaydi. O'shalarni ham men hozir Osiyoni tanlab sindirib qo'yaman umidini deb, xudo xolasa o'sha Yevropaga harakat qilaman. Kelishdik. Demak, yaqin orada endi keling, Masharipov o'zi bir mishmish chiqarsa, yaqin orada sizni qaysi klubda ko'rishimiz mumkin? Bu menimcha hozir Paxtakor Liga chempionatida o'yinlariga bog'liqdi. Masalan, yarim finalgacha borgan Paxtakor, finalga qadar chiqadimi bu safar? Imkoniyat bormi? Paxtakorda hozir imkon juda ham katta. Masalan, kecha o'yinni ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Ko'rgan bo'lsangiz, Paxtakor hozir boshqacha Paxtakor. Yo'q, Paxtakorda o'yin o'zgargan, to'g'ri. Endi raqib ham shunga yarashadi baribir. Nimaga? Masalan, Paxtakorga asosiy raqib bo'ladigan bu o'sha Yaponiya, o'sha Koreyan jamoalari bor. Yo, masalan, Zborda ham o'yin yaqinda Zborda bo'ldi. Koreyan o'sha Liga chempionatida o'ynagan komandasi bilan o'ynadi. Yutdi masalan, ular ham Liga chempionatida o'ynaydi. Bruno yutdi ularni ham masalan. Hozir
komandamiz juda ham yaxshi. Nima deydi? O'yin qo'yilgan komandamizni zo'r, xudo xolasi ko'z tegmasin. Bu liga chempionatida shu kamdir finallargacha, pol finalgacha borish. Hammasi liga chempionatidan so'ng oydinlashadi. Va siz yangi mavsumni yoki Rossiyada yoki boshqa bir klubda boshlashingiz mumkin. Xudo xolasi. Ana endi bo'ldi. Juda ham bir zo'r suhbat bo'ldi. Siz juda ham bir ajoyib suhbatdosh ekansiz. Uni sizga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ochini aytsa, bo'zi hayotda o'zi kino bo'lib ketgandi. Yo'q, bunaqa kino ko'rmagan edim. Dajji bo'ldi. To'g'risida futbolchilar keladi, Eldor ham misol uchun gapirdi, lekin baribir ozgina endi gapirishdan futbol o'ynashni menimcha qoyilatib kerak. Lekin siz gapirish ham qoyilatyapsiz, futbol o'ynashni ham qoyilatyapsiz, chunki boshida bir ikkilandim. Siz bilan so'rashib, endan aqganimizda sekin gapir. Oh, qiyin bo'ladi-yu. Yoki shu ko'rsatuv bir 10 minutlik ko'rsatuv yozamiz. Vaqtdan chiqib ketdi-yu, hozir bilasizmi? Siz bilan shu darajada mazza qilib gaplashdim. Jaloliddin Masharipov orzuidagi terma jamoa va bosh murabbiy. Ketdi. Darvozadan boshlaymiz. Farqi yo'q uni. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Xo'xu, kosmosda o'ynaydigan futbolchi bo'lsin, xotirada bo'lmagan. Terstegen. Terstegen darvozada. Terstegen darvozada. Kim o'yga o'tamiz? Daniel Alves o'ng qanotda. Pique. Pique Barcelona futbolchilari yaxshi ketdi. Chap qanotda Marcelo Ramos bilan. Ana shu to'zda yo klassiko tuzildi. Davom etamiz, markazga o'tamiz. Busquets opporni zonada, o'rtada Iniesta, Xavi. Neymar, Ronaldo, Messi. Fantastik jamoa bo'ldingiz. Bosh murabbiy Guardiola. Yoki Klopp. O'zingizchi. Bularga murabbiy bo'lsam, bu to'g'ri kelmas ekan. Siz aytmaysiz, bu klub prezidenti menman. Siz chusib tuzyapsiz bu jamoani. To'g'risi, oxirgi gapingizni eshitamiz. Muxlislarga bildiradigan fikringiz. Zo'r suhbat bo'ldi. Shaxsan men mazza qildim, ochig'i. Sizning fikringizni eshitamiz. Muxlislarga nima deymiz? Bizaga ishoninglar, xudo xolasa jahon chempionatiga chiqamiz. Qo'llab-quvvatlanglar, kelib, masalan, liga chempionatlaridan paxtakor o'yinlarga ham kelib, stadionni to'ldirib o'tirsanglar, bizaga yana kuch bo'ladi. Milliy terma jamoa o'yinlariga to'ldirib o'tirishadi. Rahmat. Paxtakor shu liga chempion o'yinlariga ham kelib, to'ldirib o'tirsanglar, xursand bo'lamiz. G'alabamiz faqat sizlar uchun. G'alaba qozonsangiz, xudo xolasa sizlar kelganinglar bizaga yana kuch beradi, duh beradi. Masalan, maydonda narigi komanda ham ko'rib, sizlarni ko'p ko'p stadion to'lib tursa va narigi komanda ham hayajonlanib bosimga tushadi. Hattoki o'zimiz ham chetda o'ynasak shunaqa bo'ladi, nima degani, mana shu Eronlarda o'ynasangiz, o'sha ozod stadionlarda muxlislar juda ham ko'p o'tiradi, o'sha karnay surnaylari bilan bosim bo'ladi muxlislar ko'pligidan. Bizani ham uyda shunaqa muxlislarimiz bizni qo'llab-quvvatlab o'tirsa bizaga ham osonroq bo'ladi, ham kuch quvvat bo'ladi sizlar kelganinglarga. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Futbol TV telekanali va bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbekiston milliy terma jamoasi va paxtakor jamoasi hujumchisi Jaloliddin Masharipov. Ajoyib suhbat bo'ldi degan umiddaman va Ibrohim Ahmirov, bugunchalik xayrlashamiz. Ofsayd, omon bo'ling.